Issida issilab o'tirgan klientlarimiz uchun ventilyatorli lyustramiz keldi. 5 xil, 6 xil положения si bor. Xohlasangizlar sori lampochkasini yoqsangiz bo'ladi, oqini yoqsangiz bo'ladi. Xohlasangizlar pult управления da o'zlaringiz ko'rsatib, mana pultini ko'ring axir, pultini ko'ring. O'chirib, yoqib, xonani положение qo'ysa bo'ladi. Ventilyatorli lyustra keldi. 6 положения si bor. Birinchi, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi, beshinchi скорость, oltinchi скорость da qo'ysangiz bo'ladi. Xohlasangizlar o'zini цвет ini ham o'zgartirib, tersini aylantirsangiz ham bo'ladi. Ranglarini ham har xil положение da qo'ysa bo'ladi. Yana цвет ni katta yonishi ko'rdingizlar. Narxi ham arzon, 690 ming so'm. Yana скидка si bor. Bunda high-tech uslubdagisi keldi. Xohlasangizlar pastindagi ventilyatori bor. Pastindagisilar ham yoqsangizlar bo'ladi. Bor pult управление. Narxini keladigan bo'lsak, yana arzon 550 ming so'mdan boshlanadi, 800-900 ming so'mdan boradi.